Yangi bozordagi Xumayro ayollar liboslarini joyi ijaraga berilarkan. Manzil yaxshilab tushuntiraman. Yangi bozori darvozasini ro'parasidagi mana shu to'rt qavatli noturar binoimiz podval qismidagi 210 metr kvadrat do'konga tayyor holatdagi joyimiz ijaraga beriladi. Bu do'konimiz podval qismida joylashgan. Ko'rib turganingizdek, 3ta eshigi bor. 3tasidan ham foydalansa bo'ladi. Eng chekka qismida reception. Mana bu remontlariga, alohida vishilkalarga to'liq e'tibor berilgan. Konditsioner ham mavjud, kamera naблюдениелari ham o'rnatib qo'yilgan. Umuman olganda, tayyor biznes. Nomini o'zgartirib foydalansa bo'lardi. Bu tomon qismlarimizda razdivalkamiz bor, 2ta to'liqligicha tupli pol bo'lgan ekan. Eng chekka qismimizda esa sklad uchun joy qoldirilgan. Kommunal tarmoqlardan suv, svet hamda kanalizatsiya barchasi mavjud. Ushbu joyimizda tayyor holatda bo'ladi. Ijara narxi kelishuv asosida. Mana bu yerda raqamlarni qoldiraman, bog'lanib, mana shu joyni ijaraga olib foydalanishingiz mumkin.